Salam hamaga do'stlar, mening kanalimga xush keldinglar. Do'stlar, men bugun kanalimdagi juda ham qiziqarli video bo'ladi. Bu videoda cooking, ya'ni bugun biz Dubayga shikoyat qilamiz. Xo'sh, sotib olgandan ko'ra o'zingizlar uyda tayyorlab qilganingizlar yaxshiroq. Biz shunaqa deb o'yladik, shunchamiz hozir. Mashaqa bozordan narsa olib kelib oldik. Oldingi videomda ko'rgan bo'lsangiz kerak, nima-nima olganimiz. Va yana ko'rsatib o'taman. Ha. Do'stlar, birinchi bizga mana shunaqa chopper kerak bo'ladi. Anaqa pistashkani maydalashimiz uchun. Xo'sh. Bizga kerak bo'ladi mana shunaqa. Bu holva ham pashma ham deyiladi shekilli bu. Ha, shu shunaqa deb. Xuddi kotejga o'xshaydi. Shundan o'xshab chiqadi deb o'ylaymiz, qilib ko'rmoqchimiz. Va mana shunaqa gushonka kerak bo'ladi bizga. Kilogram deyim, shunaqa. Shokolad kerak bo'ladi. Bu kraxmalni biz mana buni olmasdan oldin olgandik, lekin endi bu bizga kerak emas. Mana shunaqa pistashka. Biz pastasini olmadik, chunki biz uyda o'zimiz qilib ko'ramiz. Va bizga kerak bo'ladi mana shunaqa idish. Biz hozir o'ylamamiz, mana shunaqa idishga qilamizmi yoki mana buni idishgamida. Mana shu lekin qulayroq bo'lamiz, chunki u juda ham kattaroq. Ha, bu osonroq bo'ladi ochishimizga. Xo'sh, endi hozir biz ishimizni mana shu pistashkani ochishdan boshlaymiz. Bizda bu necha pul pistashka edi? Necha pul oldik shuni? 20 ming. 20 ming. Oldingi videoyimda hamma narsani ko'rib ketsanglar bo'ladi. Xo'sh, mana shunaqa bo'ladi bu. Shularni endi hammasini necha pul necha pulga olganingni ham aytib ketsang bo'ladi. 20 mingga mana pistashka, prosta shokolad necha pulga aylanishini-da. Pistashka 20 ming. Mana bu holva ham 20 ming. 20 ming. Bu ham 20 ming. 20 ming. Hozir buni idishga solamiz. И 15 ming zhushonka. И bo'ldi. 10 mingga mana bu idishni oluvdik. Anaqa. Lekin bu ham kerak emas bu. Topolmaganimiz uchun qolib. Ko'ramiz oxirida quyganimizni. Kuzatib borsanglar. Chaqib olasan, hammasini ochib olish kerak. Mana do'stlar, biz sovib oldik. Hammasini anaqa ustini ochib. Endi hozir buni chopperda maydalaymiz. Endi buni qaraymiz. Ha. Qanaq qilardi buni? Mana do'stlar, mana shunaqa bo'lib chiqdi. Unchalik ham yaxshi bo'lmadi, lekin mayli. Mana shunaqa maydalab oldik. Endi hozir buni bitta idishga solamiz, yaxshiroq. Mana bo'ldi. Endi bunga hozir sugushonka aralashtiramiz, suyuq bo'lishi uchun. Sugushonkani ochamiz. Kucha. Mana. Yaxshi bo'ldi. Aralashtirib ko'rchi. Mamchi bo'ladi-ya, oyi. İli yana quruqroq bo'lishi kerak. Do'stlar, biz mana buni qilib oldik. Endi hozir mana shu holvamizni nima qilamiz? To'g'rab olamiz. Endi hozir men bilan to'g'rab olamiz. O'smishda qancha tursa bo'ladi? Sen ko'taroq qur. Yiriroq. Keyin sen ko'taroq qur mana. Buni qovurmaymiz do'stlar, chunki bu erib ketadi qovursak, to'g'rimi?
tarafını. Ana. Aralaştırıp da şey neydi? Çöklesi de tamam mı? Sormam bir soru alayım da. Yemezsemiz gene az gün çanak hoş oluyor dostlar. Hoş boyu katta kaşık. Ne oluyor var ya? Hoş kışkına kaşık bile araştırışımız kıyım böyle dedi. Uşağım için. Hoş. Oy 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 oy. Oy kokulam ben. Sorurayım ayı. Korkuam ben. Ayı korkasın. Kem kem ne sor? Araştır var ya. Yavrukta da sorun de. Anlaşma kısaca. Tukla yapma ya. Tamam, mana do'stlar, mana shunaqa bo'ldik bizda. Bunga yana ozgunchani xolvadan qo'shdik, to'shtasdan. Chunki bizga ko'proq kerak, chunki biz qatta shokolad qilmoqchimiz. Mana mana shu konteynerga. Hozir endi shokoladimizni issiq suvda mana shunaqa solib keltiramiz. Og'zini yopib qo'yay. Ha, yopilmadi. Mana shunday qilib qo'yaver. Qo'yib yopib qo'ydim. Su ıstıklığını. İçeri su kırk etmez mi ki? Şu su dedi bana batırmadım değil mi? Kıtağım sevdiğim yarışını. Oğlum ki yuvatta. Sıksı da. Yeri bana. Görüyorsunuz mu? Mana dostlar biz eritib oldik. Endi hozir buni mana ichiga qo'yib beradilar olganman. Qila olmayman dostlar. Hozir mana videoga olib turaman. Bering oyi. Daraxt. Mana ichini olib turaman chunki siz hozir ko'rinib qolishingiz mumkin. Tishni bilmaydi. Yo'q, hozir tish olamiz dostlar. Mana dostlar tish oldik. Hozir endi buni qo'yib chiqamiz. Chetlariga. Uy, strichga tushib ketdi. Ne tushib qoldi bilasizmi? Yo'g'ay. Mana do'stlar, savoldik, mana qilib endi ularni tekislab chiqamiz. Lekin bu orasida o'z ko'ringlar, lekin tekislab chiqsangiz yaxshi bo'ladi. Endi buni hozir morozilnikka qotganicha qo'yib qo'yamiz 15-20 minutga taxminan. Ketdik. Do'stlar, endi mana bizdan shokoladimiz qotib chiqdi mana. Qattiq. Endi hozir mana nachinkasini qo'yamiz ichiga. Juda ham quyuq ekan nachinkasi. Çekelere çıkarmasından sakinde çünkü çekesi geç şokolat koyamız. Ha. Uçalıp kalada da çekes. Ortası da sap çıkın. 5 dakika. Ortası da koysun. Geyiyor hep çıkamız. O iyi tutayım katlık iken yoldan bir şey varasız mı? Sap boya. Mana eritib oldik shokoladimizni. Endi hozir buni quyamiz mana ichiga. Tezroq quymasak hozir shokoladimiz qotib qoladi. Bitta joyga sovurmagin. Hamma joyga yoyib, yoyib. Tez-tez yoyib chiqish kerak ekan, qotmasdan turib. Mana do'stlar, biz quyib oldik shokoladimizni. Shunaqa 1-2 marta urib yuborasiz, tuz tekis bo'lishi uchun. Taqlat tashadik. Endi buni morozilnikka qo'yamiz, qotganicha. Sindiramiz. Vau! Qani? Mana. Vay, içindeki suyuk noktada. Vay, koy, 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 koy. Hoşmamızı yiyip koyduk. Şurka. Naçinka sana kabuktu de bu, ne yapacağız mı? Suyu kuru kabuktu. Kanaka zor mu? Çıktı.
do'stlar. Qotmadi de unchalik san shoshib ketding-da o'shancha qara. Mana mana shunaqa chiqdi Dubayski shokoladi. Dubayski shokolad asl narxi 450-500 ming, lekin bizanda hamma narsamiz o'zi 75 ming bo'lgandi, lekin mana bu narsada hammasi yarim-yarim ishlatilgani uchun bu 15 ming, bu 20 ming bo'lgani uchun bizda 60 ming so'm bo'ldi. Yarim-yarim ishlatdi. 60 ming so'mga shu zo'r Dubayski shokolad. Faqat yaxshilab qotirish kerak. Yaxshilab mana qotmagan i nachinkasini iloji boricha quyuqroq quyuq qilish kerak ekan. Siz ham yeb ko'rasizmi oya? Zo'r chiqargan. Zo'r chiqibdi. Buni tez marazga qo'ymasak bo'lmaydi. Do'stlar, endi sizlar ko'rdinglar mana Dubayski shokolad qanaqa chiqqanini. Men o'zimga ta'mi juda ham yoqdi, lekin ko'rinishi unchalik yaxshi emas. Sizlar qiladigan bo'lsanglar, nachinkasini quyuqroq qilinglar, zug'chunka ko'p sobarmanglar. Ozgina suzinglar yetar ekan. Keyin ma'qiyan xatoni qilmanglar. Bu ikkinchi xatoyimiz. Shokoladni ko'proq marazinida ushlashinglar kerak. Qotish kerak u. O'z shokolad qotgan bizaniki, prosta ichidagi suyuqlik qolgan uchun qotmay qoldi. Quyuqroq qilganimizda qotardi. Agar bu videomiz sizga yoqqan bo'lsa do'stlar, like bosinglar, podpiska va kolokolchik bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Bugungi bizning Dubayski shokoladimiz 60 ming so'mga tushdi. 450 mingga olgandan ko'ra 60 mingga o'zingizlar video qilganingizdan yaxshi. Xayr, sog'lom bo'linglar.